Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bu gulimizning nomi plyumeriya. Oq sariq rangi juda ham chiroyli bo'lib ochiladi. Gulimizni yangi oldim. Agar kanalimni muntazam ravishda ko'rib borayotgan bo'lsangiz, qachon olganimni bilasiz. 5-6 kun bo'lib qoldi kelganiga. Va gullarimni umuman teginmay turgan edim, faqat suv berib, suv purkab meni uyimni haroratiga, meni uyimni sharoitiga ko'nikib olishini kutayotgan edim. Mana endi duvaklarni almashtirib boshladim, birin-ketin hammasini. Hozir navbat plyumeriyaga keldi. Plyumeriyani tuprog'i universal tuproq bo'lishi kerak, lekin juda ham yengil tuproq bo'lishi kerak. Chunki bu gulimizning tomiri juda ham ingichka, nimjon, nozik gul tomiri. Shuning uchun yengil tuproq bo'lsa yaxshi o'sadi. Agar qattiq tuproq bo'ladigan bo'lsa, yer tuproq yoki bo'lmasa ko'proq razrexlitlar aralashtirilmagan bo'lsa, ya'ni perlit, vermikulit, torf bo'lmasa tarkibida gulimiz o'smaydi. Bu rangi oq sariq rangi, shunaqangi chiroyli bo'lib ochiladi. Juda ham o'zgacha gul bu. Tanasi sukulentning tanasiday, lekin borib-borib tanasi qattiqlashib boradi. Bu gulni ko'paytirish ham juda ham antiqa. Mana shunday, bundan ham bu endi hozir ingichka varianti, qalin qalin variantlari bo'ladi buni. Katta bo'lgan sari tanasi qalinlashib ketaveradi va o'sha qalamchasini kesib olganingizdan keyin 3 oy qorong'i joyga, issiq joyda saqlashingiz kerak mana shu qalamchani. Undan keyin 3 oy o'tgandan keyin tuproqqa ekib olsangiz bo'ladi. Mana shunaqa antiqa. 3 oygacha boshqa gullar o'lib qurib yo'q bo'lib ketadi, lekin bu unaqa emas, o'zgacha. Buni bugun mana shunaqa kichkinagina tuvakchaga o'tkazib olmoqchiman, lekin qanchalik to'g'ri keladi yo'q bilmayman. Bu gulimizni agar yorug' joyga qo'ymaydigan bo'lsak, barglari to'kilib ketadi, yaxshi o'smaydi. Hamma gullar kabi yorug' joyni yaxshi ko'radi. Hamma o'simlikka yorug' joy kerak. Kamdan-kam gullar qorong'i joyda o'sishi mumkin, unda ham majburligidan. Zamiakulkuslar soya joyda o'sishi mumkin. Ayol baxti, erkak baxti soya joyda o'sishi mumkin, lekin ular gulini rangini ham, bargini rangini ham o'zgartirib yuboradi. Shuning uchun hamma gulga yorug'lik kerak. Bu gulimizga ham yorug' joy kerak. Hozir men buni sekingina chiqarib olaman stakanchasidan. Hozir tagidan ozgina torfini olib tashlayman. Qarang, qanaqa nozik tomirlari. Torfini olaman desangiz, birdaniga tomirlari ham uzilib ketadi buni. Bu gulimizni umuman quruq holda saqlash mumkin emas. Har doim tuprog'i nam bo'lib turishi kerak. Har doim nam bo'lib turish kerak. Umuman quruq saqlab bo'lmaydi. Nam holda bo'lish kerak. Endi nam holda deganimda har kuni bo'ktirib suv quyish kerak degani emas. Например, mana shu gulimizni hozir tuproqni solib olaylik. Masalan, mana shu gulimizni har kuni tuprog'i nam bo'lib turish uchun oddiy stakanchada kamgina suv olib atrofiga quyib chiqaman. Yoki bo'lmasa brizilkada nam qilib turaman tuprog'ini. Har kuni suv quyish kerak, ayniqsa ham yoz vaqti. Yana suv quyish deganda bu kutirib suv berib gulimizni o'lib ketish darajasiga olib borish kerak degani emas. Tuprog'i nam holatda bo'lishi kerak. Tomirlari nozik bo'lganligi tufayli
bu gulimiz quruq tuproqni umuman xohlamaydi. Har doim nam holatda bo'lishi kerak. Agar quritib yuboradigan bo'lsak, birdaniga barglari to'kilib, gulimiz nobud bo'lishiga ham olib keladi. Shuning uchun har doim barglariga ham sprey qilib turing, nam havoni ta'minlab bering. Nam havoni ta'minlab berish uchun xohlasangiz, agar sharoitingiz ko'tarsa, hozir nam havoni purkab turadigan, bug'ni purkab turadigan apparatlar bor. Shunaqa apparatlar qo'yib qo'ysangiz ham bo'ladi. Yoki idishlarga gullaringizni orasiga idishlarga suv qo'yib chiqsangiz ham bo'ladi. Yoki bo'lmasa, aynan mana shu gul uchun tagiga, tagi teshik emas, idishga sovolasiz tuvakka. Undan keyin katta idishga suv solib ustiga o'tirg'izib qo'ysangiz bo'ladi. O'sha suv yonlaridan parlanib gulimizga nam havo berib turadi. Endi kimni sharoiti qanaqa holatni ko'tarsa, o'shani qilgani ma'qul. Men har doim hammaga mos keladigan sharoitni taklif qilishga urinib ko'raman. Bu oddiygina suv idishlarga suv solib atrofiga qo'yib qo'yish kerak. Apparat olishga hammaning ham sharoiti yetmaydi. Ba'zida yetadiganlar bo'lsa, bemalol olib qo'yishlari ham mumkin. Hech kimga hech qanaqa gapim yo'q. Faqatgina bu gulimiz nam havoni xohlaganligi uchun aytib o'tyapman. Hozir men bu gulimda bir narsani eksperiment qilib ko'rmoqchiman. Ya'ni menda cetakeninovoy pasta bor. Cetakeninovoy pastani oldin ham ko'rsatganman. Bu shoxlatish uchun pasta. Ko'ryapsiz? Bittagina shoxchasi bor. Meni uyimni havosiga o'rganib bo'ldi gulimiz. Shuning uchun bir eksperiment qilib ko'raman. Bo'lsa bo'ldi, bo'lmasa hech narsa qilmaydi. O'lib qolmaydi gulimiz. Mana zubochiskani oldim. Hozir qarang. Mana bu yerda pochkachasi bor. Mana bu yerda bor. Mana shu pochkalariga, mana shunday joylariga ozgina cetakeninovoy pasta surib chiqaman. Balkim shoxchalar uyg'onib chiroyli bo'lib o'sar degan maqsadda. Buni tanasini to'g'risini aytsam, tirnab qo'yishga ham qo'rqayapman, lekin ozgina yordam berishimiz kerak tanasi. Oz juda ham kam miqdorda, mana yaqinroq qilib ko'rsataman. Zarar berib qo'ymasdan bir qavat terisini aşağı qilib ochib olsak bo'ladi. Bu yog'i ochildi. Mana shu yerga suraman. Bu yog'ini ham ozgina ochay. Mana. Juda ham ehtiyot bo'ling. Gulimizni tanasiga zarar berib qo'ymang. Men buni eksperiment qilyapman. Sizlarga hozircha tavsiya qilmayman. Qo'llamay turing. Men natijasini ko'ray. Shunga qarab keyin ko'rsataman sizlarga natija qanday bo'lganini. O'shanda sizlar ham qo'llab ko'rsangiz bo'ladi. Hozir men bilan bir xil qilib, yana ertaga gulimiz zararlanib qolsa, meni ayiblab, mendan xafa bo'lib yurmang. Shuning uchun aytayapman sizga. Hozir faqat ko'rib oling. Men buni natijasi bilan sizlarni tanishtiraman. Qanaqa natija bo'lganini. Ana undan keyin siz ham qo'llab ko'rsangiz bo'ladi. Hozir yana hamma yozadi, juda ko'pchilik yozadi. Cetakeninovoy pastani qayerdan olsak bo'ladi deb. Men gulchilardan olganman. Mana internetda hozir gul guruhlari ko'payib ketgan, bilasiz. O'shalarga aytsangiz ham yozing shularga, shunaqa pasta kerak deng. Shunaqa narsa kerak, deng, topib beradi zakaz qilsangiz. Pulini tashlab berasiz kartasiga, ular sizga pochta qilib jo'natib yuboradi. Hozir umuman qiyin emas. Juda ko'pchilik so'rayapti, qayerdan oldingiz gulni,
qanday qilib zakaz qilyapsiz, undaymi, mundaymi deb juda ko'p savollar berilyapti. O'rtoqlar, sizlarga qanaqa gul kerak bo'lsa, hozir nima ko'p gul gruppalari ko'p. Ularni orasida mana shunaqa noyob gullarni ham topib beradigan insonlar ham bor. O'shalarga yozib ko'ringlar, men sizlarga aniq adres ayta olmayman, mana shu shunda bor deb. Men ham qidirib-qidirib topyapman. O'sha gulchilarga yozaman. Gollandskiy gullarni olib keladigan zo'r-zo'r kanallar bor, qimmat bo'lsa ham. Zato o'zimizda yo'q gullarni topib bera olasiz. Siz qanaqa gulni rasmini tashlasangiz, o'shandan topib bering desangiz, topib beradi o'shalar. Mendan adres so'ramangda, o'sha gulchilarga yozib ko'ring. Har xil gulchilar bor. Men uni qaysi birini sizga yozib chiqay, qaysi birini aytib chiqay. Men ham shunaqa cheres-cheres topib gulchilarni o'shalardan olyapman, o'shalardan zakaz qildiryapman. Ba'zilari olib kelib beryapti, ba'zilari topolmasa topolmadim deyapti. Siz zakaz qilib ko'ring, topib beradiganlar ham chiqib qoladi. Mana 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta. 5 ta joydan 5 ta joydan ochib oldik terisini. Endi yana qayri qolib ketdi. Menimcha bo'ldi. Mana shu yerni ham yana ozgina ochib olaylik. Mana. Mana shu joylarda oldin barg'i bo'lgan. Barglarni to'kilgan joydan mana shunaqa joy ochib chiqyapman. Bo'ldi. Tomiri ochilib qolmaslik kerak gulimizni yaxshilab bosib-bosib qo'yamiz. Endi navbat Cetacana Nova Pasta'ga. Mana shunaqa flakonda bo'ladi Cetacana Nova Pasta'ni. Buni men 60 mingami, 50 mingami olgan edim, esimda yo'q narxi. Balki bundan ham arzon topishlaringiz ham mumkin, chunki men 60 mingga olganimda buni 45 mingligini ham ko'rgan edim. Balkim farqi bordir, balkim farqi yo'qdir, balki men qimmatroq joydan olib qo'ygandirman. Lekin shu Cetacana Nova Pasta shu bo'ladi. Shoxlatadigan pasta. Mana shunday qilib shu ochgan joyimizga surib chiqamiz. Buni men shox uyg'otish maqsadida surib chiqyapman. Hozircha bilmayman, uyg'onadimi yo'qmi, eksperiment. Uyg'onsa juda zo'r, uyg'onmasa ham xafa bo'lmaymiz. Vaqti kelib o'zi qayerdan shox chiqarishni xohlasa, o'sha yerdan shox chiqarib ketishi ham mumkin. Endi biz eksperiment qilib ko'rishga haqqimiz bor deb o'ylayman. Mana shu yerni ham ozgina ochay. Shu yerda ham pochka borga o'xshaydi. Oldin barg bo'lgan. Mana bo'ldi. Bu bitta osiz Cetacana Nova Pasta ancha vaqt ketadi. Buni orxideya uchun ham ishlatadi. Men ko'p gullarimda ishlatib foyda ko'rganman. Ko'p gullarimni shoxlatib bergan. Mana. Ko'raylikchi nima bo'lar ekan. Chiqmagan jondan umid. Bizda vazifamiz eksperiment qilib ko'rish. Foydasi bo'ladimi yo'qmi, buni vaqt ko'rsatadi. Sabr bilan kutamiz. Mana bo'ldi o'rtoqlar. Endi gulimni ham barglarga suv sepib qo'yaman kam-kamdan.
ham tanasiga ham tomiriga ham demoqchiman. Tomiriga ham suv solib qo'yaman mana shunaqa nam holatda bo'lib tursin. Bunga karnivenlik suv ham quysak bo'ladi, chunki tomirlari juda ham nimjon, ingichka. Tomirlari juda kam bu gulimizni. Ozgina karnivenlik suvda ham suv berib qo'yaman. Hozir shuni ham birdaniga sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana bu karniven. Karniven tomirlarni katta bo'lishida yordam beradi. Mana ozgina suv oldim stakanchaga. Mana shunga mana kamgina karniven soldim. Endi buni yaxshilab aralashtiramiz. Tomirlari yaxshi katta bo'lish uchun beryapman bu suvni. Gulimizga quyib qo'yamiz. Maza qilib ichsin. Mana. Bo'ldi o'rtoqlar. Xotini aytdim, xudo xohlasa bu gulim katta bo'lib ketgandan keyin ko'paytirishni ham ko'rsataman. Hozir bu juda ham kichkina detkasi. Buni ko'paytiriladigan holatda emas, o'zi detka holi. Shoxlab chiroyli bo'lib o'ssin, xudo xohlasa qolgan qismini ham ko'rsatib o'taman. Bu oq sariq ochiladigan turi juda chiroyli ochiladi. Nasib qilsa ochilsin va sizlarga ko'rsatish nasib qilsin. Kanalimda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang, videolarimizga like bosing va keyingi videoroliklar orqali ko'rishguncha salomat bo'ling.